To'xtang. Har bir o'zbekistonlik futbol muxlisi ushbu gaplarni tinglashi shart. 50 yildan keyin O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempioni bo'ladi va o'yin kulgu bayram tugagach aynan sizga savol berishadi. Bobo, O'zbekiston qachondan bunaqa ishonch bilan o'ynashni boshlagan deb. Siz esa shoshma bolam deng va ushbu videoni nabirangizga ko'rsating. Salom bolakay, men Saminjonov amaking bo'laman. Bobong senga bu videoni ko'rsatyaptimi? Demak, O'zbekiston jahon chempioni bo'lgan. Bir oy o'tib o'yin kulgu yakunlangach, sen o'sha dahshatli savolingni beryapsan bobongga. Endi esa diqqatni jamla va tingla. Aytib qo'yay, gapimni bo'lma, yo'qsa adashib ketaman. Srechko Katanesdan boshlangan hammasi. U terma jamoamizni qabul qilib olgach, himoyachilarni rostdan himoya qilishga o'rgatdi. Hujumchilarga gol urishni, yarim himoyachilarga esa mas'uliyatli vazifalardan birini topshirdi. Nima edi u demoqchimisan? Pressing motori. Ular bosimdan chiqish va raqibni bosimda qamal qilishda asosiy richak edi. Eng muhim ishlar tizimli amalga oshirilar, oldingidek nomlar emas, vazifa egalari qolgandi maydonda. Ba'zi bir o'ta ketgan mutaxassislar aytishdi, Srechko qo'rqoq, raqib qizil olganda ham oldinga o'ta olmaydi deb. Lekin Islom Ismoilov shogirdlari 2 kishi kam bo'lib g'alaba qozonganini inobatga olsak, Srechko balansni ushlab to'g'ri qilgan. Qadimda sarkardalar chekinish uchun joy bo'lmasa, u maydonda jang qilishmagan. Nima deyapti bu deb bobonga qarading-a? Chalg'ima bolam. Futbolga qaytamiz. 2023-yil Meksika bilan o'rtoqlik uchrashuvi 3-3 hisobda durang o'ynadik. Bu o'yin ishonch uchqunlarini qaytarib berdi bizga. Kiritilgan gollarni bobong yaxshi eslaydi. Yosh yigitcha bo'lgan o'sha payt. 3-golda nima deb baqirganini so'ra, uyalib yerga qaraydi bobong. Keyingi o'yin jahon chempionati saralashi. Oldimizda uzoq yo'l turardi. Tartib intizom bo'lmasa, charchab qolishimizni Srechko yaxshi bilardi. 2023-yilning 21-noyabr sanasi jahon chempionati saralashi 2-bosqich 2-tur. O'zbekiston Eron. O'yinning ilk daqiqalarida Eron hamma umidlarimizni puchga chiqardi. Birinchi bo'limda Eron ikkilanmasdan 2 ta gol urdi. Tanaffus paytida atiga 15 daqiqa. O'zbek futbolini o'zgartirgan oraliq aynan shu 15 daqiqa va Srechko Katanes bo'ladi. Ikkinchi bo'lim boshlandi. Eron tushunmay qoldi vaziyatga, chunki ayovsiz hujumlar boshladik. 52-daqiqada Oston Opoqing gol urdi va dahshatli hayqiriqlarga sababchi bo'ldi. Bo'ldi, biz oyoqqa turdik. Eron u yoqda tursin, dunyo terma jamoasi ham bizni to'xtata olmasdi. 82-daqiqada Igor Tog'ang maydonga tushdi. Unda shunaqa xarakter bor edi. Chuboq gol urib qo'yardi. Bu safar ham shunaqa bo'ldi. 83-daqiqada hisobni tenglashtirdi. Uchqunlar alangaga aylandi. Shu kecha o'zbek futboli degan imij shakllandi. Unutma bolakay, Srechko Katanes termamizni cho'qqiga olib chiqmadi. U shunchaki jardan olib chiqdi. Yer sathi bilan bir xil qildi. Qolganini bobong aytib beradi. Hammasini aytib qo'ymay, xayr bolakay.